Yeah, Black Wolf Fit Hasselbeck Production Hıyanat 2. Yeah. Sog'inib o'tmoqda tunlarim, sani xiyonating ko'rib ochildi bu ko'zlarim. Sendan voz kechib ketish osonmidi ayt, faqat yuragim sen uchun uradi shu payt. Sevgi nima bu? Sevgi o'zi bir azob, azoblangan yuragim urardi shu top. Siqildim dardimga darmon bo'ldi tamaki, yana o'sha xiyonating esasam og'riydi bu yuragim. Manga tegishli inson juda juda uzoqda, va bilaman endi u butga o'zgan bag'rida. Yur ketdi yurak bu yerlardan olisga, ko'pin aytdi menga jabr qilma o'zingga. Qolib ketganman go'yo ikki o'tning orasida, kuydirardi bir taraf ayriliqning otashin. Shunday bo'lsa ham men baxtiyor bo'lardim, yuragim urib tursa yonimda his qilardim. Xiyonatkor yo'lga baxtilab uzoqlashib ketamiz, yolg'iz bo'ldik endi og'izilking baxtni his etamiz. Yasli production. Dengiz suvidan qo'nadi sevgim, chunki man uni yuragimdan sevar edim. Layqalab ketdi u manga xiyonat, bo'ldi sevgi tugadi muhabbatimiz. Ertak o'zini hissiga yetdi, alamlarimdan shu tirikni boshlandi. Sal xiyonatingdan jonim to'yib ketdim, bo'ldi bas. Yuragimga kirib, ko'zlaringga qarab, sen undagan so'zlaring hammasi ekanda yolg'on. Onamga kelin qilaman degan edim, lekin sen kelinga arzimading jonim. Sanga yoqdi alam bola kiyinish, yana o'zingni o'zbekman deysan. Boshqaga husni jamolingni ko'rsating ko'z ko'z qilib, ko'z ko'z qilib. Bor endi ko'zlaringga ko'rinmagin barbi, sani xiyonatingda to'yib ketdim to'g'risi. Bo'ldi bas eslama endi qaytmagin, man sani uchun to'g'ri bo'ldi bas endi. Sani deb xato qizlarga ishonmay qo'ydim, man sani xiyonatding yuragimni ezadi. Bo'ldi bas aldi xiyonatchi makkor.